Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar, hurmatli подписчик lar. Sizlarga Style Cobaltlarimizdan 2024 yilda ishlab chiqarilgan birisini ko'rsatib o'tajakman. Style variant. 2024 mashin benzinda turibdi. Motor holatlari, ABS lari bor. Bu yerda uning qirchilib, natiyib yotgan joylari yo'q. O'zini родной diskasi, родной baloni o'zida turibdi. Краска larni hammalarini javob, любой ustalaringizga olib borib tekshirtirib, keyin ustida pul sanayverasizlar. Пробег lari 3390. 3000 yurgan. Bir полик i bor. Boshqa hech narsasi yo'q. Benzinda mashinamiz. Mana. Turgan mashin garajda turadi, pul zarurligi uchun hozir sotiladi dedi egalari. Xudo xohlasa, sizlarga ko'rsatib berib turibman mana. Orqa holatlari. Даже bulashmasin deb narsalarcha tashlagan mashina. Запаска holat. Shu bolt yechilmagan emas, запаска niki olinadi uni. Chempiro bilasizlar, запаска balonda shundan keladi. Mana. Mashina javob 100%. Tekshirtirib, любой ustalaringizga keyin ustida pul sanayverasizlar buni. Pulna bahasına keladigan bo'lsak, bahasi 158 million so'm aytilib turibdi. Aytilib turibdi, baribir bahada sotilmaydi albatta. Kelib mashinaning ustida ko'rib, haydab ko'rib olaverasizlar mashinani. 158 million so'm ikkilamchiga notarius ГАИ si bilan 35 million so'mlar bilan chiqib boradi. 35-38 million so'mlar bilan chiqib boradi. Bemalol haydab kelib, keyin ustida pul sanayverasizlar. Javob mashina. Telefon nomerlar 90lik 738 38 48. Bemalol shu nomerlarga telefon bog'lansangizlar, egalari bilan прямо gaplashib, to'g'ri olaverasizlar. Rahmat hammaga.